Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар, туугандар. Бүгүн 12 апрель, Жалал Абад кой базарын тартып көрсөтүп беребиз, туугандар. Кой бааларын силер болсо биз менен болуп, көрөрмандар, бир бирден лайк басып, каналга катталып коюңуздар. Козулар канчадан болду? 7,5 миң. 7,5 миңден? 6, 7,5 миң сомдон болуптур. Туугандар, кой сатам дегендер, реклама боюнча номер турат. Кайрыла бересиздер. Канчадан болду? 15тен сурап атам. 15тен сурап атабы? А, 13төн сурап, 15 миң сомдон болот экен. Козулар экен, ооба. Туугандар. Ооба. Сиздики ошондой, брат? Меники мына тегиз 14төн кам бар. 14төн кам бар. Болду, кам лайкты басып көр да. Так, туугандар. Койлор канчадан, укам? Койлор 30 миң. Канча тиштер? Кандайга 30 миң? Ука, бир айтпайсыңбы? Кой бирөөнүкү. Козулуу коюн канча сом? Ошо 30 миң. 25 миң. 25 миң деген, туугандар. Искендер. Көрөсүңөр. Так. Сурай беребиз. Канча бунун, эне балаң? 19. Канча тиш? 4 тиш экен, 19 миң сом экен. Эне баласы. Өзүчү? Канча? А, бул да 19. Козу бар экен. 19дан экен. Канчадан берип эдиң, кам? Мынаны 18. Канчага? 18. 18ден берип эдиң. 16га берип эптир. Туугандар. Аба, канчадан деп атасыз койлорду? А, канчадан деп атасыз? Союшка канча? Бул канча пулу? 22. Бучу? Канчага кетти бул? 15 миң. Козубу? Yok işte. Ha, тиштер куаны. 15 миң дейт. Болду кам буларың? А, брат? 16 миңге кетти экөөбү? Козулар. 16 миң сомго сатылыптыр экөө. Туугандар. Токту канча? 13тен бар. Канча сурап атат? 10,5га бербедим. 10,5га берип эдиң, а? Козулуу кой. Канча тиш кой өзү? 6 тиш. Канчага берип атасың бул козу экөөнү? 13,5. 13,5? Сурады экөөнү. Yok bunu Экөөчү? 12 кем бар козу. Козу өзү 12 кам бар, мынау 13,5. Козу кам бар экен, туугандар. Базар Кабар. Канча, брат, сиздики? 25тен, а? Кам бар, туугандар, козулуу койлар. 25 миң сомдон кам бар экен. Болушунча сурайбыз, туугандар. Түштүр, яман түштүр. Лайктарыңарды басып, өзүңүздөр. Соода болду экен. Козу менен. Канча тиш кой, укам? Канча берди, ака? 6 тиш экен, 6,5 миң берди экен, туугандар. Аба, сиздики канчадан союштарыңыз? Багылган куруктар. Болгон куруктар 20 миң сомдон экен. 4 тиш, 6 тиш. 4 тиш, 6 тиштер экен. Буну сурады 17ге, шериктерин 18ден сатты. Канча тиш бу? 17ге сурадыбы? 16 700гө сатылыптыр, туугандар. Канчадан болду, ака, козулар? 12,5ден, 11ден ар түрдүү. 12,5, 11ден болуптур. Козулар былтыркы. Эне бала. Канчадан эне балалар? 21 oldu. 21 канча тиш? 2 тиш. 21 миң сом. Сиздики канча сомдон, аба? Канча тиштер? 4 dişli. 4 тиштен, а? Акчасычы? Чоңдору кичинекей. Чоңу? 27'den de otan düştür. 27. Наркы кичинекейчи? 17. 17ден ками бар да? Болду, аба. Сиз ошону коркпогон уялбай. Канчадан деп атасыз, брат, козулар? Ошо 15 бересиң. 15,5га сизге берем дедим. Болсо айттым, аюун айттым мен сизге. 15,5га. Ама аюун айтпайсыз. Ошону 15,5. Берди деген, туугандар. Болсо мен сизге берем аны, анан кимге берем. Канча verdiniz siz? Экөөбүз 5. Так. Канча тиштер, укам? Билбейсиңби? Акчасы канча? Акчасы? А? 10 000? Кар койлор экен анда, 10 000 сомдон экен. Карыраак койлор, туугандар. Козулар сенденби? Канча сомдон, брат? Канчадан? 14. 14. Сурадыбы, канча берди? 12ден берди. Эки тиши окшойт, а? Мына козу. 4 тиш. Төрт тиш, мынау козу экен. Туугандар. Лайктарыңарды басып тура бересиздер. Козулуу кой экен. Эң жакын. Канча берип атасыз? Канча деп атасыз, ака? 15 миң. 15 000. 15 000 сом деп атат экен. Козулуулар. Сиздики канча, ака, козусу менен? 13. 13 сом экен. Ютубка, ака. Союштарды да тартабыз, туугандар. Лайктарды басып тура бериңиздер. Кой сатам дегендер кайрыла бересиздер. Реклама кылып беребиз. Союштан. Таксыр, канча сомдон деп атасыңар муну? 22ден. Майка чаңкып коюпсуңар. Канчадан берди? Канча тиш өзү булар? Алты тиштер экен, туугандар. 22ден берилип атат экен. Мына чоң койлор. Канчадан деп атасыз, ака, буларды? Мен эмесе ошого жардам болсун, мен калган мен жолдан өзүм кошом берем. Так. Канчадан деп атасыз, ака, бул союштарыңыз? 15 миң, 17 миң, эки киши 17 миң. Эки киши 17 миңби? Мына 15 миң. Наркысы 17 миң, мына эки киши. Мына 17, мына 15 экен, туугандар. Балалары. Канчадан берип атасыңар, акалар, буларга? Ар түрлүү. Канча тиштер булар? Жасы ham бар, төрт тиши ham бар, төрт тиши бар. Канча берип атасыз үчөөнү, төртөөнү? Төртөөнү бере жок. Канча? Ар түрлүү баалуу. Тиш жок. Тиш жок экен, туугандар, карыраак койлор экен. Канча берип атат, дос? 18 берди. 18. Канча тиштер? Эки тиш. Болмаса эки тиштен өткөн. Тиштен өткөндөр экен. Угутасыңар, достор. Баалары. Кайсы канал? Базар калар. Козулар менен. Канчадан деп атасыз, ака? 40 миңден алам. Канча тиштер булар? 6 тиштер. Алты тиштер 40 миң сомдон деп айтты деген. Сурадыбы, канча берди? 62 миң. 62. 31ден берди ба? Сиздики канчадан, ака, мыналарыңыз? Кайсысы? Бар да мындай. Төртөө. Төртөө 18 миң сомдон. 18 миң сомдон. Канча тиштер? Эки тиштер дейм бул. Эки тиштер. Порода жакшы экен, а? Алган. Кой, кой да барсаң да. Ошо. Козулуу койлорго келдик. Канчадан болду экен мындай? 20 кем бар. А? 20дан кем бар, а? 20 миң сомдон кем бар.